assalomu alaykum barchaga qisqa video qilaman bugun demak 5. yanvar ekan oxirgi marta video qilganimga bir yarim oydan oshdi o'shanda CSS ni o'rganib boshlaganim haqida aytgandim o'rtacha shu bir bir yarim oyga mo'ljallagandim mana yani, bir yarim oy o'tdi lekin o'zim kutgan natijani ola olmadim nimagadir menda o'rganish juda ham qiyin kechyapti ma'lumot ko'pligi har tomonlama ham yana Uzumda, urganish, malumat, malus, bir narsani sezdim o'zimda o'rganish qobiliyati ma'lumotni olish qobiliyati juda pastligini shu bir yarim oy davomida sezdim chunki boshqa manbalardan boshqa intervyularni ko'rganimda ssni bir yarim oyda yaxshigina o'rganish mumkinligi aytilgan bilmadim endi judayam qiyin kechyapti adashmasam yana shu oyni yanvarni oxirigacha sssni o'rganishga vaqt sarflasam kerak o'zimga e, ham juda uzoq muddat tuyulyapti e, e. lekin iloji yo'q o'rganish qobiliyatim shunaqa past ekan o'zimga bilinib qoldi shu vaqt oralig'ida lekin to'xtatish niyatim yo'q e, davom etaman o'rganishni hozir o'ttizinchi darsga ke keldim Iı, bu degani yarmi oltmishta o'rtacha oltmishta dars desak shuni yarmini tugatdim dars berish jarayonida bitta loyihani noldan qilib borilgan ekan shu video muallifi bilan birgalikda video davomida loyihani qilib boryapman birga videoni ko'rib turib qilaman lekin alohida o'zim mustaqil hech qanaqa videodan foydalanmasdan kodlarni ko'rmasdan o'zim mustaqil qilishga kelganda judayam qiynalish qiyinchilik bo'lyapti to'g'risi takror takror videoni ochishga ki to'g'ri kelib qolyapti shu taraflama balki xotiram yaxshi emasligi balki boshqa sabablar bordir balki o'rganish yo'nalishim noto'g'ridir bilmadim lekin xuddi uh, o'rganish davomida qilgan ishlarimni qilyapman ya'ni savollar tuzyapman o'tilgan shu darslar bo'yicha ularga javob beryapman ko'ramiz to'xtab qolmayman davom etaman xudo xohlasa yaxshi bo'ladigan umiddaman sog' bo'linglar sizlar bilan xudo xohlasa yana ko'rishamiz rahmat